Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz obunachilari hamda abituriyentlar. Ko'pchilik mendan qanday qilib so'z boyligini oshirish, qanday qilib matnlarni chiroyli tarjima qilish haqida savollar so'rashadi. Bu yo'lda har kim o'zi bilganicha turli uslublardan foydalanishi mumkin. Ba'zilar lug'atlardan so'z yodlab borishni o'ziga odat qilib olgan bo'lishi mumkin. Lekin bu samarasiz uslub hisoblanadi. Chunki siz yodlagan so'zingizni qaysi o'rinlarda, qay tarzda ishlatilishini bilmasangiz, bu so'zni yodlashdan sizga hech qanday manfaat hosil bo'lmaydi. So'z boyligini oshirishning turli uslublari mavjud. Bunday uslublarning eng yaxshilaridan biri tarjima qilinayotgan matn tarkibida uchragan yangi so'zlarni yodlab borishdir. Chunki bu holatda siz o'zingiz yodlagan so'zni qay holatda ishlatilayotganligi haqida umumiy tasavvurga ega bo'lasiz va bu so'z sizning xotirangizda mustahkam bo'lib qolishiga imkon tug'iladi. Shularni inobatga olib, bugundan boshlab kanalimizda ingliz tilidan matn tarjimalarini berib borishni niyat qildik. Bu darslarimiz sababli nafaqat test yechish orqali oliy ta'lim muassasalariga kirishni niyat qilgan abituriyentlar, balki IELTS imtihonlariga tayyorgarlik ko'rayotgan barcha birdek manfaat topishi mumkin. Xabaringiz bor, Davlat test markazi tomonidan oliy ta'lim muassasalariga o'qishga kirishda iyul-avgust oylarida o'tkaziladigan imtihonlarda ingliz tili fanidan tushadigan savollar tarkibida matnlarni tarjima qilish talab qilinadi. Bu matnlar asosan turli ilmiy maqolalardan, jurnal hamda internet saytlardan olinadi. Kuzatuvlarimga ko'ra, Davlat test markazi oladigan matnlar qaysi adabiyotlardan olinishini oldindan taxmin qilsa bo'ladi va ko'pincha bu borada adashmaganmiz. Kanalimizda berib boriladigan turli xildagi matn tarjimalari abituriyent va talabalar uchun foydaligina bo'lib qolmay, sizning ilm fanga oid bilimlaringizni ham oshishiga sabab bo'ladi. Biz buning uchun Nesibiy Sevgi Undishning ELS, ya'ni English Language Studies kitobining o'qish orqali ingliz tili bo'limidagi matn tarjimalarini berib borishni niyat qildik. Ushbu kitobni siz Telegramdagi English with Mukimov kanalidan yuklab olishingiz mumkin. Matn tarjimalarini kuzatib borish asnosida aytib o'tiladigan yangi so'zlarni lug'at daftaringizga yozib borib, yodlab borishingiz tavsiya qilinadi. Matn tarjimalari hamda unga oid testlarning yechimini ko'rishdan oldin esa o'zingiz o'sha savollarni mustaqil yechib ko'rishga harakat qilishingizni tavsiya qilamiz. Darslarimizni o'tkazib yubormaslik uchun kanalimizga obuna bo'lib, YouTube'da bo'lsa qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Ushbu yangilikni boshqa abituriyentlar, IELTSchilar va boshqa do'stlaringiz bilan baham ko'rishni unutmang. Bizni kuzatishda davom eting. Hurmat bilan Yolqin Muqimov.